Bu yerda aytilayotgan hamma menejlarimiz komplekt shkafi bilan birgalikda aytilyapti. Shunisiga ahamiyat berasizlar. Komplektida manej, komod hamda shkafi bo'ladi. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Biz bugün bolalar mebel narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Hozirgi manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon shahri Pajarnik ko'chasidagi bolalar mebel do'konidan bo'ladi. Mana bu yerda barcha turdagi shkaflar, spalniylar, manejlar mavjud. Narxlariga keladigan bo'lsak, hop mana bir boshdan boshlaymiz. Birinchida turgan manejlarimiz bularimizning narxi 4,5 million so'm. Aytilgan narxlardan ozmos o'tib beriladi. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p, buni ozgina ko'rsatib o'tamiz. Mana bunday shkaflariga ega. Mana. Manejni mana bilasizlar. Belanchi sifatidan foydalansangizlar bo'ladi. Pastda ham 3ta javoni bor. 4,5 million so'm, ozmos kami bor. Bunisi ham xuddi shu bilan bir xil, bu ham 4,5 million so'm. Va bu yerda mana bunimiz bor. Anchagina katta ko'rinishga ega. İçki görünüşleri bana bu halatta. Bunumuzu narxi 3,5 milyon son. Ozmos kami bor mana. Hop. Bir yerdagi navbatdagi menejlerimizi keladigan bo'lsak, bular ham 3,5 milyon somda. Bunu ham xuddi shunday, bitta javoni, bitta shkafchasi mana. Pastda esa yana 3ta g'aladoni bor. Navbatdagisi ham xuddi shunday, faqat javonlari bu tarafta, buniki o'ng tarafta, buniki chap tarafta. Bu ham 3,5 million so'm kami bor. Mana bolajonlar uchun anchagina qulay. Hammasini pashsha xonalari bor, ya'ni tepa tarafini yopib qo'ysanglar bo'ladi. Uni ham hozir ko'rsatib o'tamiz. Endi xohlovchilarga qimmatroq va chiroyli modellarimizdan bor, oq va qora rangidan. Komplektida manej, komod hamda shkafi bo'ladi. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak 6 million so'm ozmos kamitib berishadi. Mana bu holatdagi manejimiz. Endi dizayniga ahamiyat beramiz. Mana. Juda bir ajoyib holatda ishlangan. Xohlaganlarga qora rangidan bor. Mana kamutini ko'rsatamiz. Xohlaganlarga oq rangidan bor. Ko'rishimiz mumkin. Mana bu holatda. Shkaflari ham mana. Bularni ham pashsha xonalari bo'ladi. Bemalol foydalansanglar bo'ladi. Endi navbatdagi menejimizga kelsak, 4,5 million so'm komplekt shkaflari bilan birgalikda. Bu yerda aytilayotgan hamma menejlarimiz komplekt shkafi bilan birgalikda aytilyapti. Shunisiga ahamiyat berasizlar. Navbatdagi menejimiz esa bu ham 4,5 million so'm kami bor. Mana ichki ko'rinishlari mana bunday chiroyli holatda. Hop, navbatdagi menejimizga keladigan bo'lsak, buni ham narxi 4,5 million so'm kami bor. İçki holatlarini ham qisqacha ko'rsatib o'tamiz. Pashsha xonalari o'zi bilan. Mana pastini ham ochib ko'rsatib beramiz. Bu ham shkafi bilan komplektiga 4,5 million kami bor. Va mana bu dizayndagi menejlarimiz. Bu yerda mana ikki xili bor. Hop, komplekt holatda bular ham 4,5 million so'mdan kamitib beriladi. Buni ham mana ochib ko'rsatib beramiz. Mana bu holatda 3tadan polkalari bor. Kompleyga bilan eslatib qo'yamiz. 4,5 million kami bor. Xohlovchilarga divanlar bor. Mana har xil dizayndagi shkafi bilan birgalikda 2,5 million so'm ozmos kamitib beriladi. Mana ko'rasizlar. Har xil modellaridan bor. Kimga qaysi ma'qul kelsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa dastavkalari bor. Dastavkalari esa kelishilgan holatda bo'ladi. Azizlar, mana katta turdagi spalniylar ham bor. Bularni ko'rinishi juda ham chiroyli holatda. Yosh kelin kiyovlarga juda mos keladi. Narxi 1,5 million so'mdan. Agar jupi bo'ladigan bo'lsa 3 million so'mga to'g'ri keladi. Ozmos o'tib beradigan joylari bor. Bu yerda esa ko'pchilik qidirayotgan Turkiya fasonida ishlab chiqarilgan shkaflar mavjud bo'lib, bularimizning narxi 950 ming so'm ozmos o'tib beriladi. Ichki tarafini qisqacha ko'rsatib o'tamiz. Mana juda ham
Ha, qulay holatda ishlangan. Ha. Ochilish yopilishlari yengil. Bunisini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana bu ham o'zgacha. Agar stul kerak bo'lsa, mana bu ko'rinishdagi stul bo'lib, kompleyga 450 ming so'mdan. Bu bitta komplek, mana bunisi bitta komplek. Va mana bu ko'rinishdagi bejirim oyoq kiyim terish uchun shkaflarimiz mavjud. Bularimizning narxi 450 ming so'mdan. Mana bu ko'rinishda. Bunisi ham xuddi shunday. Juda ham qulay. Va bunisini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana bu holatda.